Demak, har safar kun o'tayotgan ekanda. Shoshmang. Yoshlik favvorasi. Demak, bu yerda vaqt to'xtab qoladi. Va biz yoshligimizcha qolamiz. Bolalar, yoshlik favvorasi shu yer. Bu shunchaki kun botish emas. Unda nima? Bu fasllar. Quyoshni gorizontdagi yo'nalishini ko'ryapsanmi? Xudoyim, gaping to'g'ri. Bir marta aylanmagan, yuzlab. Nima deyapti? Mana shuning uchun yuqorida hammasi o'zgargan. Bu yerda ko'pdan beri o'tiribmiz. Nima? Bolalar, nima bo'lyapti? Bu videoda nima bor ekan? Hammasi yomon. Biz o'ylagandan ham yomon. Bolalar, nimani ko'rdingiz? O'tayotgan yillar ekan. Boshqa sababi yo'q. Rostdanmi? Har bir o'tgani kun emas, yilmi? Qancha o'tib ketdi? Taylor, kelganimizga bir necha soat bo'ldi. Demak, har safar kun o'tayotgan ekanda. Shoshmang. Yoshlik favvorasi. Demak, bu yerda vaqt to'xtab qoladi. Va biz yoshligimizcha qolamiz. Bolalar, yoshlik favvorasi shu yer. Bu shunchaki kun botish emas. Unda nima? Bu fasllar. Quyosh